Assalomu alaykum do'stlar. Ba'zida mantiqiy tushuntirish qiyin bo'lgan narsalar sodir bo'ladi. G'alati so'liyatlar, tushunarsiz tovushlar, to'satdan g'oyib bo'lishlar va sirli tasodiflar kutilmagan joyda paydo bo'ladi. Kameralar javoblardan ko'ra ko'proq savollar qoldiradigan lahzalarni tasvirga oladi. Ba'zilar buni xayolning o'yini, boshqalari tasodif deb rad etishsa, boshqalari esa ko'proq narsani ko'rishadi. Haligacha tasavvurni hayajonga solayotgan noma'lum va mistik voqealarni birgalikda ko'rib chiqamiz. Lekin video boshlanishidan oldin like tugmachasini bosib, agarda kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishlikni unutmang. Daraxtning kesilgan joylaridan qon oqib chiqayotgandek, daraxt tirik va og'ir yaralangandek go'yo. Bu chindan ham dahshatli manzara. Ba'zida tabiat mutlaqo kutilmagan va hayajonli ijodlarni taqdim etishi mumkin. Yaqinda olimlar noyob va qo'rqinchli hodisani qayd etishdi. Sigirning shoxlari birlashib boshi ustida deyarli mukammal halqa hosil qilgan. Dunyoda shunday neft konlari borki, ularda neft tom ma'noda yerdan o'z-o'zidan chiqib ketadi. Bunday joylarda yer qa'rida bosim shunchalik balandki, neft favvoralardek hech qanday nasos va uskunasiz yer yuzasiga chiqadi. Hindistonda ikki boshli buzoq dunyoga keldi. Bu ditsefali deb nomlanuvchi juda kam uchraydigan anomaliya. Bu rivojlanishning dastlabki bosqichlarida embrion to'liq bo'linmasa sodir bo'ladi. Ko'pgina hollarda bu kasallikka chalingan hayvonlar juda uzoq umr ko'rmaydi. Biroq ba'zida ular bir necha kun yoki hatto oylar davomida jiddiy asoratlarsiz yashashga muvaffaq bo'lishadi. O'ylaymanki, ko'pchilik uchun okeanlar olamidagi eng ajoyib kashfiyotlardan biri bu baliqning pastki lablarining ko'rinishi bo'ladi. Bu itning tashqi ko'rinishi g'ayrioddiy ko'rinsa-da, uning sog'lig'i yaxshi. Albaniya va Gretsiya chegarasida olimlar dunyodagi eng katta o'rgimchak turini topdilar. Uning ichida to'liq zulmatda 110 mingdan ortiq o'rgimchaklar yashaydi. Eng hayratlanarlisi shundaki, odatda kooperativ bo'lmagan ikkita tur bitta ulkan tarmoqqa birlashib, oltingugurt oqimi tomonidan g'orning ekstremal muhitiga moslashgan va tabiat hatto o'z qoidalarini buzishi mumkinligini isbotlagan. Tasodifiy o'tuvchi noma'lum uchuvchi jismini kameraga yozib oldi. Uning harakati va shakli ma'lum uchuvchi apparatlarga mos kelmaydi. Cho'lning o'rtasida joylashgan yong'in haqiqatdan ham juda g'ayrioddiy hodisa. Chunki quruq tuproqdan boshqa hech narsa bo'lmasligi kerak bo'lgan qumdan olov otilib chiqmoqda. Bangladeshda juda g'ayrioddiy joy bor. 1955-yilda gaz konida portlash natijasida krater paydo bo'lgan va undan gaz yer yuzasiga oqishni davom ettirmoqda. Gaz yerdan o'tishda davom etadi va u yoqilganda haqiqiy ko'k olovni hosil qiladi.
Haydovchi kechasi avtomagistral bo'ylab haydab ketayotib g'ayriyoddiy hodisaga guvoh bo'ldi. Osmon bo'ylab yorqin obyekt meteorit kabi uchib o'tdi va u butun yer yuzini o'z nuri bilan yoritib yubordi. Qanday qilib bunday narsa sodir bo'lishi mumkin? Yoki kimdir mashinani ulkan binoning tomidan to'g'ridan-to'g'ri daraxtga tashlab yuborganmikan? Bilganlar yozib qoldirsin. To'satdan poldagi plitkalar o'z-o'zidan portlay boshladi. Bunday hodisa juda oddiy zilzilaning hatto kichik bo'lsa ham uning oqibati bo'lishi mumkin. Agar siz uyda bir necha o'rgimchak allaqachon muammo deb hisoblasangiz, ushbu dahshatga qarang. Osmonda noma'lum uchuvchi jism paydo bo'ldi. U odatiy trayektoriyasiz g'alati tarzda harakatlanar va bu aslida nima ekanligi odamni hayron qoldiradi. Ushbu sehrli ta'sir juda ko'p miqdordagi bioluminesans materialdan kelib chiqadi. Bu harakatlana boshlaganda mikroorganizmlar portlashni boshlaydi va hayratlanarli yanada portlashni yaratadi. Olimpiya bog'idagi tropik o'rmon qandaydir fantaziya olamining bir qismiga o'xshaydi. Zich ko'katlar uzluksiz parda kabi cho'ziladi va yorug'lik rang-barang barglar orqali filtrlanadi. Suvning kuchli oqimi tufayli u tom ma'noda ko'tariladi va darhol muzlab ulkan va g'alati muz blokini hosil qiladi. Hayvonot olamidagi eng g'alati lichinkalardan biri qo'ng'iz lichinkasi bo'lib, u o'z najasini va terisini to'kib tashlab, ulardan yirtqichlarga qarshi himoya qobig'ini hosil qiladi. Toshlar bilan olov yoqish juda oddiy va ajoyib bo'lishi mumkin deb kim ham o'ylagan? Ko'rinishidan hozirda qadimgi odamlar bunga ochiq havas bilan qarashardi. Menimcha bu joyda o'z boshpanasi bo'lmagan qushni deyarli topish mumkin emas. Bu manzara boshqa voqelikdan topilgan topilmaga o'xshaydi. Go'yo bu qanotli jonzot tabiatning barcha qonunlariga zid ravishda shu yerda paydo bo'lgandek. Tasavvuf haqidagi nazariyalar darhol paydo bo'lishi ajablanarli emas, chunki bunday ajoyib voqea uchun mantiqiy tushuntirish yo'q. Do'stlar, bugungi videorolikimiz o'z nihoyasiga yetdi. Albatta o'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring va ushbu videoga like bosib kanalimizga obuna bo'ling.